umumiy xarajatdan boshlaymiz. Umumiy xarajat qancha bo'ldi deb ancha savol bo'lib oldi. Gap to'g'risi, men qilgan videolarimni oxiriga ham shu narsani aytib o'taman deganman. Obshi xarajat qancha bo'ladi degan 1300 dollar atrofiga xarajat bo'lgan mandan. Angliyaga kelib tushunimcha. Angliyaga kelib tushdik. Undan keyin bizani kutib oladigan mashina bo'ldi. 10 kishini bir martaga olib, demak bize iş yoyumuzu gece kitap taşıdı. Her bir kişiden 45 funtdan olup. Ön kişiden 450 funt olup. Demek bize kitap bizani kitap karavanga düşürdü. Kullas yot az yoyumuzu kitap düşürdü. 45 funtla. Kişi boşu den bu. Obşi haracatımız demek 1300 dolara trofiye bugün. Demek assalamu aleyküm kadirli YouTube işkozları ve Buxoro Uz kanalı muntazam kuzatıp borcu muhlislere kadirli obunacılarımız hafta kuniga seşembe 2023 yılının Hop. 6-iyun kuni. Demak, bugungi video roligimiz Angliyadan bo'ladi. Xo'sh, xarajatlarni aytib o'tdim. Obshi xarajat 1300 dollar atrofiga xarajat bo'ldi. Demak, qiladigan ishlarimizda keyin bo'lgan savollar bordi. Shu savollarga to'lig'icha iloji boricha javob berib o'tib ketaman esimga qolganlariga. Ayollar ishlaydimi, ayollar bormi degan, ayollar ham ketsa bo'ladi degan, bo'ladimi degan savol bo'lgan. Demak, albatta bo'ladi. Bu yerda ayollar ko'p. Kam emas, haddan ziyod ko'p. Chunki 50% erkak, 50% ayol desak ham bo'lar. Lekin O'zbekistondan bizani yotoq joyimiz oldiga, demak O'zbekistonliklar yo'q, O'zbekistondan kelgan ayollar yo'q, boshqa joyga bor. Chunki bizani o'zimiz ham migratsiya orqali dokument taxlaganimizda O'zbekistonni o'zidan, Buxoroni o'zidan 3 ta ayol bordi. Ular ham qayerlargadir joylashgan, masalan, kimlardir Shotlandiya, kimlardir boshqa joyga, har joyga tarqalib ketdi, demak 62 kişi bu koronu yüzünden tahla tayyorlagan bilsek bizden olduğumuzda oldu tahminen 12 kişi yok 14 kişi atrofiga bu korodan bor koganı başka yüzden Samarkand'dan bor başka viloyatlardan keyin başka davlatlardan yani Ukrayna'la yana bir başka bir milletle polyakla bor iş kılıp köpçelik verdi kamiga shehr o'ziga adashmasam 300 ta atrofiga karavan bor shehrda o'zida. Har qaysiga 6 tadan odam bor bular. Tojikistonlik, Qozog'istonlik ko'p odam, haddan ziyod ko'p. Ish masalasiga keladigan bo'lsak, ish kulnikateris keyin usi yulish, ya'ni burutini yulish. Burut chiqadi, masalan, o'sha narsani nimasini videomga, oldingi videomga ham ko'rsatib o'tganman. Bachki deydi, shu bachkisini yulishga vaqt sarflaymiz, shunaqa narsaga. Keyin summasi qancha bo'ldi, oladigan oyliklari qancha degani, oylik o'zicha olganimiz yo'q, bizaga haftalik to'laydi. Birinchi to'rt kunligimizni oldik, ya'ni 360 funt atrofiga birinchi to'lov bo'ldi. 4 kunligimiz 360 funt. Kimgadir 350, kimgadir 400 funt. Endi ishlagan ishiga qarab, keyin norma. Normasi qancha ekan degan savol bo'lgan. Normasi eng ko'p top picker qancha tersa, shundan bizaga kelib chiqqan, masalan, 150 ta yashik teradigan bo'lsa, 150 tani 75 tasini, hech bo'lmasa biz 50% terishimiz kerak shu narsani. Endi keyin shunga qarab oylik top pikirlarga shunaqa narsa qo'shib beriladi. Top pikir eng tez teradigan top pikirlar. Eng ko'p teradiganlar top pikirlar. Ulardan masalan, hech bo'lmagan taqdirga, endi ma'lum miqdor deganim, soatiga hech bo'lmagan taqdirga 10 yashik terish kerak. 10 yashik tersangiz, demak siz normaga hisoblanasiz. 10 yashik bu bir kunga 9 soat ish bo'ladigan bo'lsa, 9 soatni 1 soati yeyishga sarflasa, masalan 15 minut birdan beradi soat 10 la atrofiga soat 5 yarimga ishga chiqamiz har talab soat 5 yarimga ishga chiqamiz. Xo'sh 15 minut birdan beradi soat 10 laga 12 ga 20 minutdan beradi. Xo'sh soat 3 la atrofiga yana bir marta 15 minutlik yo 20 minutlik atrofiga o'pishi 1 soat vaqt ketadi shu narsani o'ziga. 1 soat chiqarib tashlaydi. 10 soat ishlasak, xullas umman o'tirish yo'q, faqatgina ish, ro'z oyoqqa ish bo'ladi. Keyin yana bir narsani aytishim kerak. Rus tili yo ingliz tilini abzatilni kerak beradi. Rus tilini, ingliz tilini bilmasa, luch kelmagani yaxshi beradi. Chunki rus tiliga, ingliz tiliga bizaga asosiy migratsiya tomonidan aytilgan narsa, rus tiliga savol javob hammasi nima bo'lgan vaqti
suhbatni rus tiliga bo'ladi degan, ular hammasi ish beruvchilar rus deganda bizaga, yo'q, bu yerda ingliz ham bor, ukrain ham bor, hamma millat bu asosiy bu yerda ingliz tili. Endi biz rus tilini ko'pchiligimiz bilganimiz uchun rus tiliga bizaga aytib, masalan ingliz aytib o'tsa, bizaga perevodchi rus tiliga perevod qilib beradi shu narsalarni hammasini. Xullas, shunaqa ma'lumotlar sizlarga. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni aytib o'tsam, karavan sharoitini aytib o'tdim. Oldingi videomga chiqarib berganman, karavan sharoiti juda zo'r. Oshxonasi, hammomi, yotoq joyisi hammasi отдельно-отдельно qilingan. Har 6 kishini, bitta karavanga 6 kishi kirsa, 2 kishi 2 kishiga bo'lingan joylari. Xullas, shunaqa. Endi yana ba'zi bir ma'lumotlarni aytib o'tishim kerak edi. Masalan, pul uzatish masalasi, telefon, ayni keladigan odamlar bo'lsa, telefoningizga Revolut'ni skachat qilib olsangiz bo'ladi. Bu pul uzatishning eng arzon yo'li Revolut orqali bo'ladi. Endi dollar xohlasangiz dollar qilib uzatasiz, xohlasangiz so'm kartaga, asosiy so'm kartaga tashlab beraman, bankdan tashlamaymiz biz. Faqat kartadan kartaga ko'chiriladi. Banka tashlasangiz ham bo'ladi, u yo'li ham bor. Xudo xohlasa u yo'lini ham aytib o'tamiz. Revolut karta orqali bemalol O'zbekistonga pul ko'chirsangiz bo'ladi. Visa kartangizga, xohlasangiz oddiy kartalarga ham pul ko'chirsa bo'ladi o'sha narsa orqali, Revolut orqali. Xo'sh, keladiganlarga bo'ladigan bo'lsa, yana bizdan keyin keladiganlar, iloji boricha issiq kiyim ko'proq olib kelinglar, chunki havosi juda salqin. Spartivka hozirga endi, hozirga ancha normal desam ham bo'ladi. Darishi yana baribir havosi ko'p saviydi. Masalan, hozir o'zimizga 45-50 gradus O'zbekiston issiqlik nimasi bo'lsa, bu yerda hozir 15-16, ko'p bo'lsa 18 atrofiga bo'lyapti plus. Ya'ni qishi manimcha o'ta sovuq bo'ladi bu yerni. Qishga qarab biza qolmaymiz. Biz noyabrni xudo xolosa 22-sigacha uyga qaytamiz. Lekin hozirga ham kunduzlari iloji boricha sportivka yo tagdan qalinroq yenglik narsa kiyib chiqamiz. Iloji boricha ertalab ishga chiqqanimiz ham, vaqtimiz ham, darishi kuni ozod ishlagan vaqtimiz ham asosiy yenglik narsa bilan ishlaymiz biz. Endi sizlarga ham tavsiyam asosiy qalinroq narsa iloji boricha olib kelinglar. Chunki iloji boricha bera, keyin yana bir narsa aytib o'tishim kerak edi. Dollar iloji boricha bu yerga kelmanglar, chunki dollar bera magazinlar ham qabul qilmaydi dollarni. İlacı borca funt kılıp gelesiler pullarınızı. Çünkü funt sterlin özümüzde banklarda hamacayla satıladı. Olup kiseyiz de buladı funt o yüzden. Dolarını abnal kılış öte kıyım mesela bir yerde. Çünkü olmayıken magazinler hem dolarını beri olmayıdı. Üç üçün ilacı borca funt kılıp gelesiler beri pullarınızı. Kim geçecek meselesi mesela kalın rol ilacı borca iç patlik narsalar. Shunaqa narsalar olib kelsangiz ham bo'ladi. Narsalar o'ta arzon deyilgani, bera o'ta arzon emas narsalar. Kimgadir arzon tuyulishi mumkin, 2 funt, 3 funt, shu o'zimiz pul ko'rsangizlar, nomadkorga o'zimiz puldan narsa mahsulotlardan ham ancha qimmat bo'lib ketadi. Keyin bizaga soatiga to'laydigani 10 42. 10 funtu 42 pesomi shunday deydi. Endi o'zimiz pulga qancha bo'ladi? Endi o'zlaringiz buni hisob-kitob qilib ko'raverasizlar. O'zimizga funtni sotilish narxi bankdan biz olgan vaqtimiz 1448 edi. 1480. Ya'ni 100 funtimiz 1 million 480 ming so'm. Ya'ni 1,5 million so'm atrofiga 1 million 480 ming so'm 100 funti. Bularning eng katta puli 50 funtlik hisoblanadi. 100 funtlik yo'q beri eng katta puli 50 funtlik. Iloji boricha mayda pul ko'proq olib kelishga harakat qilinglar, chunki 5 funt, 10 funt, 20 funt, ana shunaqa pul iloji boricha ko'proq kerak bo'ladi. Chem 50 funtlikdan ko'ra. Bu yerlarga masalan Rossiyaga o'xshagan ko'chadan bir pachka sigaret olib maydalab ketish unaqa narsa yo'q, chunki magazin faqat katta univermaglar, supermarketlar, shunaqa magazinlar bor. Endi biz ham borib oziq-ovqat olib kelamiz, bitta marketdan, bittadan, keyin yana ikkita marketdan hozircha borib mahsulot, narsa olib kelamiz biz. Kiyim-kechak bozorlarga yo kiyim-kechak magazinlarga hozircha kirganimiz yo'q. O'sha magazinlarni o'ziga ham kiyim-kechak adelni qo'yilgan kamroq. Iloji boricha bu yerga masalan ishchi kiyim olib kelsa udram yaxshiroq. Bir sıra masalan uski kiyim u yoq ko'cha magazin borib kelish uchun boshqa va faqat ishga bo'lasiz. Ishchi kiyimni o'zi yetadi manimcha.
Hop, kelaman deganlar uchun manimcha barcha ma'lumotlarni berib o'tdim. Rossiyadan kelaman deganlar bemalol o'sha o'zidan dokument taxlaysizlar. Baribir vizani borib O'zbekistondan urdirishlaringizga to'g'ri keladi yo Turkiyadan urdirish kerak. Biz O'zbekistonga topshirgan vaqtimiz ham Turkiyadan viza pechati urib, keyin qaytib O'zbekistonga keldi manimcha. Fikrim bo'yicha shuni. Turkiyadan borib viza urdirsangizlar ham bo'ladi, unisi ham bo'ladi. Qanday taxlaylik degan akalarimizga faqat migratsiya orqali. Migratsiya boringlar, migratsiya orqali dokument taxlab kelaverasizlar. Chunki migratsiya orqali qulayroq, ham osonroq, ham qonuniy dokument olinib bo'ladi u yoqqa. Xullas, barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Maza qilib tomosha qilinglar, kimgadir foydam tekkan bo'lsa, men xursand bo'laman.